qonunlar insonlarni ma'lum bir tartibga rioya qilgan holda yashashiga chaqiradi. Undaydi. Kerak bo'lsa majbur qiladi. Qonunsiz hayot bu tartibsiz hayotdir. Buni bilasiz. Sayyoramizdagi turli xil mamlakatlarda o'zining mentalitetidan kelib chiqib ishlangan qonunlar mavjud. Ular biz uchun kulguli tuyulishi mumkin. Ammo shunday qonunlar borki, ular hamma uchun ham g'alati ko'rinadi. Turfa olamning hozirgi videoroligi aynan shunday g'alat qonunlarga bag'ishlanadi. Marhamat. Buyuk Britaniyada parlamentda vafot etish qat'iyan man etiladi. Mana qonun. Inson qachon o'lishini bilganda parlament a'zolariga hisob berarmidi? Bu yer yuzidagi eng kulguli qonun bo'lsa kerak. Ushbu qonunni qabul qilinishiga o'ziga xos voqea sabab bo'lgan. Buyuk Britaniya fuqarosi parlament ichida vafot etgan va uning yaqinlari vafot etgan dafn marosimini davlat mablag'idan qilib berishini talab qilgan. Talab qondirilgach esa bu hol ko'p bora takrorlangan va parlament shu qarorni ishlab chiqib ommaga bildirishiga to'g'ri kelgan. Saudiya Arabistonida ayollar avtomobil boshqarish huquqiga ega emaslar. Shunday qonun mavjud. Dunyo mamlakatlari ichida faqat Saudiya Arabistonidagina ayollar saylovda ovoz berish huquqiga ega emas. Ko'pchilik arab ayollarining yillar davomidagi chiqishlaridan keyin 2015-yildagina Saudiya Arabistonida ayollarga ham saylovda ishtirok etish huquqi berildi. Bu mamlakatda yaqin-yaqingacha hamma narsani qonun va qarorlarni faqat erkaklar qabul qilgan. Ayollar bugungi kunda erkaklar bilan teng huquqli emas. Avtomobil boshqarish huquqining ayollarga berilmaganligi gapimizning isbotidir. Keyingi antika va g'alat qonun kunchiqar mamlakat Yaponiyaga tegishli bo'lib, bu davlatda fuqarolarga 40 yoshdan keyin ortiqcha vaznli bo'lish man etiladi. Aniqrog'i erkaklar belining aylanmasi 92 cm, ayollarniki esa 82 cm'dan oshmasligi kerak. Matbuotda bu qonun e'lon qilinganda davlat tomonidan qonunni ishlab chiqqan mas'ullar qonunni to'g'ri ishlab chiqilganligi va fuqarolar uchun bu foydali ekanligini isbotlab berishgan. Ya'ni Yaponiya fuqarolari buning uchun aniqrog'i semirmaslik uchun muntazam ravishda mehnat qilish kerak. Aslida sumoning vatani bo'lgan yaponlar uchun bu oldiniga juda kulguli bo'lgan, ammo to'g'ri qaror deb baholangan va bugungi kunda ham amalda mavjud. Bu qonun hammasidan ham kulguli desak yanglishmaymiz. Avstraliyaning Victoria shtatida elektr chiroq lampasini faqat elektrik litsenziyasiga ega kishigina almashtirish huquqiga ega. Agar uni uy egasining o'zi almashtirsa-yu, buni politsiya bilib qolsa, litsenziyasiz almashtirgani uchun xonadon sohibi 10 Avstraliya dollari miqdorida jarima to'laydi. Bu tuturuqsiz qonunni ishlab chiqishdan maqsad esa fuqarolarni ish bilan ta'minlash bo'lgan. Dunyoning faqat bitta davlatidagina er-xotin ajrashishi mumkin emas. Bu mamlakatda u nikoh shartnomasini bir umrga tuzadi. Bu davlat Vatikan bo'lib, u yerda oilalarni hech kimga parchalash huquqi berilmagan, hatto Rim papasiga ham. Nikoh bilan bog'liq yana bir kulguli qonun Filippinda mavjud bo'lib, bu yerda agar ajrashuvchilar musulmon bo'lmasa, ajratishmas ekan. Shuning uchun ham ajrashishni xohlagan tomonlar avval islom dinini qabul qilib, keyin ajrashishar ekan.